Assalomu alaykum. Biz yana syomkadamiz va aktrisalar har doim obrazini o'zgartiradi, kiyimlarini o'zgartiradi, kinolarda, seriallarda va har doim kiyim kerak. Bu safar imijimni My Brand magazin do'koni yaratdi. Kattakon rahmat. Mana shunday juda ham chiroyli American style deymizmi? Juda ham kiyimlar chiroyli va sifatli ekan. Kattakon rahmat. Showing off, don't wanna have to wait tonight. Wait tonight, better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. I wanna heal your sorrow. Just talk to me. We'll make a new tomorrow.